من خازو شو تور دن کردیک من خاله نقاق مرکز دترم نه من خازو شو یه ایلان در کوسه دامش من تور ده پانتانه که خازو پانتانگیم بارانوس من اشنا فکر ایلان خاله چه خواهد تانی بارد یکی بالان جدیم خواهد این دو فانتان باره که فانتانیم کوریلیک بر من بنا فانتان دم من فوارد سگم بولاده من کشکینه گنه فوارد یکی گن شو اوش اوزن دورده سقلان پنیم فوارد qarang shu vaqt o'tgandan keyin mana shu devorlari ayniqsa shu tepasini mana ko'rsataman to'xlardan shunaqa qilingan ko'rinda menimcha va mana shu favori kelmay mana shu yerda o'qib turar ekan o'sha davrdagi favorilar hozir bek mana shunaqa panjara bilan lekin mana shu panjarani ortidan o'tib shu gir aylana shunaqa aylanib chiqish mumkin favorani atrofini mana shu zinalarga e'tibor berasizlar hozir mana shu zinadan chiqayapman bo'lak bo'lak qilingan bu o'sha o'zini davrida otlar uchun mo'ljallab qilingan ekan bu yo'lka mana devorlar tushib ketgan biz hozir shu qasrni bog'iga borayapmiz kelinglar pastdan yana bir ko'rsataman mana shunaqa zina mana shunaqa pastlikdan ko'tarildik lekin yana tepaga shuncha ko'tarilishim kerak bu man shu qasrni bog'iga boraman hozir va bog'ni ko'rsataman bu yog'ida zina yo'q endi zina yo'q shu tepalikka chiqamiz hali tepalikka chiqyapman hali ham shunaqa mana tepalik mana uzoqdan butun shahar ko'rinib turibdi butun shahar biz esa mana shu yoqqa boramiz shu yoqqa tepalikka ko'tarilamiz hozir man hozir shu yerdan bog'i kartasini ko'rsatmoqchiman chunki bog' judayam katta mana hozir mana biz kirgan qasr mana shu hozir aylangan qasrimiz mana shu bu 32,000 kvadrat metrni tashkil qiladi 32,000 kvadrat metr lekin mana bu bog' mana shu yerdan boshlangan katta bog'ni umumiy yer sathi 30 gektarga teng ekan mana shunaqa katta bog' hozir ulgurganimizcha ko'ramiz albatta eng asosiy joylarni ko'rsataman ketdik birgalikda bog' aylanishga mana shu bog'ni hozir kirdik biz bu kiraverishi bog'ni ko'pincha bog'dan kirib keyin qasrga kirishar ekan biz avval qasrga kirdik va bu bog'ni tarixi shu mana shu yerdagi boyga aytgandek eng boy bankir Kozima Medichin o'z ayoliga o'z xotiniga bag'ishlab qurdirgan va bu bog'ni asosiy qarab turuvchisi keyinchalik shu bog'ga butun bog'ni mana shu tarzda ushlab turishiga Babilo degan inson nima qilgan lekin mana shu yerdagi men mana shu ustini ko'rsatmoqchiman mana bunda arab epigrafi deyiladimi shu tasvirlangan o'z vaqtida juda ham nima deydi urushlar bo'lgan va bosqinchi xalqlar ko'pincha arab davlatlariga borganda albatta talon-taroj kishilar bo'lgan va hamma davlatda mana shunaqa ko'rish mumkin mana shunaqa bir nima desak ekan ustunmi ular ham mana shuni arab davlatidan olib kelishgan va mana shu bog'ga o'rnatishgan mana shu ustunga e'tibor berasizlar bu ustun to'rtta tashbaqaga qo'yilgan shunaqa o'rnatilgan albatta o'zi mahkamdirku lekin tashbaqalar qo'yib qilingan va mana shu urushdagi o'lja mana shu Kozima Medichinni ayolga bag'ishlangan parkning qoq markazida turibdi biz esa yuqoriga qarab yuramiz hozir mana tepalikdan yana bir marta shu maydonni ko'rsatyapman judayam chiroyli havosi judayam zo'r mana shu Misrdan olib kelingan ustun bu ustun oldin Italiyani poytaxti Rim bo'lgan keyin Florensiyaga o'tgan shu Florensiya poytaxt bo'lganda olib kelingan keyinchalik esa yana Rim poytaxt bo'lib qolgan lekin bu ustun shu yerda saqlanib qolgan bu Neptun fontani va u yana tepalik bor mana baliq ham bor ekan baliq biz ekranni katta qilaylikcha tusharmikan tushdi mana mana shu yerda katta favora bor ekan favoraga kiruvchi darvozasiga echki ramzi qo'yilgan shu paytda echki bilmadim manimcha bu yerda teri sanoati judayam yaxshi rivojlangan balkim shuning uchundir va bu favorani judayam katta favora mana o'rtada shunday qilsam balkim ko'rinar va atrofiga manimcha o'sha davrda kirib
Mana bu yer hozir o'rtasi bek ekan. Mana shu yerdan kirish kerak bo'lgan bu bek va mana shunday yurib shu o'rtaga borilgan. Mana shu yerga borib aylanilgan. Va mana shu tuvaklarda limonlar o'stirilgan ekan. Mana uzoqdan limonlar bor, shu limonlar hatto yerga to'kilgan va bu yerda favori ishlab turgan. Ichkari ham hammasi limonlar bilan tuvaklarda katta-katta limonlar ekilgan. Va bu joyni shu nima deyishar ekan? Bu yerda limonari deb yozib qo'yibdi, lekin shu o'zini vaqtida gullaganda, hosil berganda hidi juda ham bir ajoyib bo'lgan bo'lsa kerak. Bog' juda ham katta. Boyga aytganimdek, bir kunda aylanib bo'lmaydi. Va bu yerga shu o'sha davrdagi shu o'zini yashagan qirol, qirolicha va yonidagi insonlar albatta bu yerga shu ot aravalarda kirishgan, aylanganda ham balkim aravalarda aylanishgan bo'lishsa kerak. Mana shunaqa katta bir joyga keldik. Yana bir marta kartadan ko'rsataman. Biz hozir mana bu yerdamiz. Mana shu Neptunni ko'rsatdim va hozir bu yerda limon bog'i bor ekan. Akvarium var ve biz hazır bir yerge yuramız şaharını kuruş için Tepali'den bu karta. Bu arada her doyum gideyim hani insanlardan oluşumuna uğra biz ise endi paske karab yuramız. Hani şu daraklarını egip karayın salkın kılınken de tünel gökşegen yolları. Mana hozir bizlar mana shu yerdagi Florensiyadagi Kazima Megichning qasrini va bog'ini ko'rdik. U o'sha o'zini davrida juda ham aqlli va tadbirkor inson bo'lgan ekan. Qarang, uni o'g'il navarasidan shu birinchi o'g'lidan bo'lgan navara boya men aytdim, ikkita navara uni bittasini o'ldirishgan va bitta qolgan shu navarasi juda ham aqlli chiqqan, ya'ni Megichdan ham aqlli bo'lgan. Va bobosi unga o'z davrida aytganki, sen mendan keyin shu yurtni boshqarasan deb unga vasiyat qilgan. Lekin u bola o'z yoshligida uylanmagan ekan. Uylanmayman deganmi? Mana shu Kozma Megich bir oilaga unga aytmasdan turib, unashtirib kelgan. Shunda shu navarasi aytgan ekan, "Bobo, nega mendan so'ramasan, siz unashtirdingiz. Men uylanishni xohlamayman" desa, u aytgan ekanki, "Bu oila juda ham aqlli oila, savdogarlar oilasi. Ular bizlarga yordam beradi. Mana shu yurtni ravnaqini, ya'ni shu yurtni mustahkamlash uchun yordam beradi" deb aytgan ekan. Qarang, uni aytgan so'zlari vaqt o'tgandan keyin to'g'ri bo'lib chiqqan. Mana shu navarasi shu yurtni boshqargan va ulardan keyin juda ko'p avlodlar qolgan. Mana shu Megichlar avlodi mana shu yerni 300 yil davomida boshqarib turishgan. 300 yildan keyin ularni qaysidir bir shu o'zlarining avlodlari mana shu narsani davlatga, ya'ni butun mana shu Florensiya Italiya xalqiga bir meros sifatida qoldirishgan ekan. Ya'ni xalq mana shu joyga kelib foydalansin degan maqsadda. Mana ko'rdinglarmi? Ba'zi vaqtlarda uylanishga kelganda mana shu narsa juda ham qiziq bo'ldi. Albatta, ota-onalar o'z bolalariga, farzandlariga yomon narsani tanlashmaydi. Biz esa mana shu yerda mana men xos tepalikdan tushdim. Mana shu yerda o'z bugungi mana shu Megichlarning avlodidan qolgan qasr va bog'ni ko'rdik. Va shu yerda tamom qilamiz. Ertaga balkim yana boshqa yerlarni ko'ramiz. Ko'rishguncha xayr.